Barchaga assalomu alaykum. 2023 yil yakunlanib, 2024 yil yaqinlashib kelmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining tegishli farmoni bilan yangi yil bayramida ish haftasining davomiyligidan qat'iy nazar, barcha xodimlar ketma-ket 4 kun, ya'ni 2023 yilning 30-31 dekabr hamda 2024 yilning 1-2 yanvar kunlarida dam olishlari belgilandi. Ushbu kunlarda ayniqsa yangi yilning 1 yanvaridan boshlab juda ko'pchilik dam olish uchun tog'li hududlar sari yo'l olishadi. Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalari hamda tirbandliklarning oldini olish maqsadida Bo'stonliq tumanida joylashgan Amirsoy, Chimyon, Bildirsoy kabi dam olish maskanlariga olib boruvchi yo'lning ma'lum qismida 2024 yilning 1 yanvar kunidan 10 yanvar kuniga qadar transport vositalarining harakati bir tomonlama tashkil etilishi belgilandi. Haydovchilarga tushunarli bo'lishi uchun xarita orqali izohlaydigan bo'lsak, TOR-R6 Toshkent Chirchiq Chimyon avtomobil yo'lining 57-kilometrdan boshlab, mazkur yo'lning 92-kilometrgacha, ya'ni TOR-R10 avtomobil yo'li bilan tutashgan joygacha transport vositalarining harakati bir tomonlama tashkil etiladi. Bo'stonliq tumani hokimining tegishli farmoyishiga ko'ra, tog'li hududlarga olib boruvchi yo'llarda tirbandliklarning oldini olish maqsadida haydovchilar uchun to'xtashni taqiqlovchi, harakat yo'nalishini ko'rsatuvchi buyuruvchi, axborot beruvchi tegishli yo'l belgilari o'rnatilishi ham belgilandi. Harakat bir tomonlama tashkil etilgan yo'lning boshida 5-5 bir tomonlama harakatli yo'l va uning oxirida 5-6 bir tomonlama harakatli yo'lning oxiri axborot ko'rsatkich yo'l belgilari, shuningdek, harakatlanib kirish taqiqlangan qismida 3-1 kirish taqiqlangan yo'l belgisi o'rnatiladi. Barcha haydovchilardan harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida tashkil etilishi rejalashtirilgan ushbu chora-tadbirlarni to'g'ri tushungan holda yo'llarda harakatlanishda tartibga soluvchilar, ya'ni yo'l patrul xizmat xodimlarining ishoralariga, yo'l belgilari va chiziqlarining talablariga rioya etishlarini, ehtiyotkorlik bilan harakatlanishlarini, shuningdek, transport vositasini mast holda boshqarmasliklarini, umuman olganda yo'l harakati qoidalariga rioya etishlarini so'raymiz. Barchaga hamisha xavfsiz va ravon yo'llarni tilab qolamiz.